Ozod mikrofon xizmatingizga shay. Voqea hodisalar haqida xabar bering. 420-724-971-539 420-602-612-713 Qozog'istonda avtobus halokatida vafot etganlarning 14 nafari Farg'ona viloyatining Toshloq tumanidan ekanligi aniqlandi. Toshloqlik pensionerlardan birining Ozod mikrofonga aytishicha, Qahraton qishda muhojirlik xizmatini tanlab, qarindosh urug'laridan yo'lkiraga qarz olib, Rossiya tomon ketayotganlarning hammasi ishsiz bo'lgan. Pensioner bilan men Sadriddin Ashur suhbatlashdim. Bizning mahalladan yo'q ekan, atrofimizdagi mahallalardan 4 kishi bor ekan. Taniymiz, shu Paxtakordan 2 ekan. Shu azordan ikkita ekan. Endi Qadriddin. Nabay. Hayot shunaqaki, mana yoshlarga ayniqsa ish yo'qdi O'zbekistonda, umuman ish yo'q. Endi qariyalar pensiyasi olib, qarisi bor uyda sal yig'ilishlik bo'ladi. Umuman yosh oila bo'lsa ish yo'q. Nima qilish kerak? Yo o'g'illik qilish kerak yo shuqaba ishlash kerakda. O'g'illik qilsa qonunda ado bo'ladi. O'g'illik qilsa shuqaba bo'lsa mana ko'ryapsiz ahvol. O'zi Mirjoyev ham hamdardlik bildirib shu gaplarni aytibdi. Biz o'zi davlat aybdor bunga debdi-da. 12 xil soliqni chiqarib qo'ygan 12 xil tashkilotlarga. Hech qaysi tashkilot bu soliqni to'lalmaydi. To'lalmaydi, bir pasta bankrot bo'ladi, qarzga botadi. Misol men o'zim qurilishda ishlardim. O'sha yerda 1,5 mingtagacha odam ishlagan. Butun tashqarilarini, maktablarni qurdik, balisalarni qurdik, banklarni, prokuratura, sud idoralarini, milisiyalarni idoralarini biz qurganmiz. Etajlik nimasi bor qurganmiz. 14 kun soliqni chiqardik, shundan keyin umuman nima qilib bo'lmay qoldi. Qoplamaydi, qarzga botib, oxiri idoramizni soliqqa berib, tarqatib ketganmiz. Nima bo'ldi? Endi o'sha tashkilot yo'qolib ketdi, tashkilotlar hammasi. Buni endi sal me'yorda soliq chiqarganda ishlab tursa bo'lardi. Ishsizlar juda ham ko'pmi endi masalan shu yoshlar orasida? Ha, endi yozda bechoralar hali bir-birini yuguradi, boshqa qiladi, pul topadi, hali abitni qilib berasiz, ko'ziga pul berasiz. Hali hozirgi kunda hech nima yo'qda, oylik ham yo'q, boshqa ham yo'q. Bular endi nima qilsin? Shuqa borsam 5-10 so'm oylik toparman deb harakat qilish kelayotgan bo'lganda bular. Yo, albatta, tabiiy endi. Bularda ikki borishiga O'zbekistonda hozirgi rahbarlari 100% javobgarda bu, 100%. Nima deydi siz? Korxonalarni yo'qotganlar kimlar? Oliy majlisni nimalari yo'qotgan, soliqlarni chiqargan, boshqa qilgan, endi bechoralar endi pul topaman, oilamni boqaman deb ketyapsa. Hozir ko'p odam iloji yo'q, bormasa bo'lmaydi, qarz olib ketyapti. O'zbekiston buyuk davlat deymizu, buyuk davlatni fuqarosi ishlasam, birovni ish imtihoniga borib ish bormi deb turmaydida. O'zi Rossiya ham javob boyemas, misol men bilaman. Ayda, o'tining yor beraymi, ishingni qilib beraymi deb turishadida bechoralar. Endi mana hozirgi nimamiz, mana prezidentimiz bu otasiga rahmat, endi boshlab hamma yo'lda qilyapti, asosan qilyapti, keyin nima bizga tushiriboradi, haqni yuragidagini qilyapti, adolat turib qilyapti. Hali shunday adolatsizlik bo'lganki bizni mana shu O'zbekistonda majbur bo'lasiz, haligi bir hokimiyat, milisaxona, prokuratura bir qonuniy nimani talab qilib olsangiz hayotda ichilvermasdi. Hozir endi prezident portallarni ochib boshqa qilib hamma yoqda qidiryapti. Ajoyib, mana shu yaxshi bo'lib ketadi, xudo xohlasa. Mana shu odam turib tursa, deydi farg'onalik pensionerlardan biri. Ozod mikrofon tinglovchilarimizga o'z fikrini erkin ifodalash uchun berilgan bir imkoniyatdir. Ozod mikrofon ruknida berilgan fikrlar uchun Ozodlik radiosi tahririyati mas'ul emas.